Diqqat qidiruv. Andijon viloyatining Asaka tumani Mirzaobod mahallasida yashovchi 2007-yilda tug'ilgan Nazirova Zarnigor Ilhomjon qizi 2023-yilning 7-dekabr kuni yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 raqamiga yoki 93 787 17 47, 88 837 97 01 hamda 74 232 45 50 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Nazirova Zarnigor Ilhomjon qizining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Meni qizim 7-dekabrda Nazirova Zarnigor Ilhomjon qizi maktabga ketyapman deb chiqib ketgan. Iltimos yordam beringlar shu qizimni topilishiga. Zarnigor jonjon qizim, asal qizim, Zarnigor jonim, qaytgin, barimiz ochib kutolamiz seni jonim bolam. 18-yillar tug'ilgan kuning jonim bolam, birga nishonlaylik oilamiz bilan. Jigarlaring hammasi kutyapti, akang, sening, opang. Jonim bolam, qaytgin.